Assalomu alaykum aziz Zus kanali obunachilari. Hozir kunda uyga tunuka fon, mana bunday chiroyli tunuka fonlar qilish narxi qanchaga tushyapti va qanaqa fasollar bor? Sizlarga bu galgi videolarimizda xudo xohlasa manfaatli bo'ladi. Narxlari, fasollari bilan bemalol tanishib olasizlar. Videoni bemalol ko'rib, narxlarni solishtirib, sifatini boshqasini keyin ekranda nomerlar qo'yib qo'yaman, bog'lanib uylanga mana shunaqa tunuka fon qilishlar mumkin. Xo'p, boshdan boshlaydigan bo'lsam, hozir kunda nimaki bo'lsa qulaylik imkoniyat darajasida bo'lyapti. Hozir kunda mana shu ustakalarimiz ham mana shu qilgan ishlari va bundan tashqari ishlardan polni hammasini ko'rsataman. Qo'ldan kelgancha 2023-2024 da qilingan ishlarda imkon darajasida. Reykasi, xo'p, tunukasi, hattoki ozgina kichkina ketadigan samarezi, kileyi hamma yo'g'i ichida siz faqatgina vodiy bo'ylab bu ish vodiy bo'ylab uyingizga borsa uzoq masofa bo'lsa bitta yotoq joy va obetini yoki ujinini qidirsangiz bo'ldi. Yaqin atrofda bo'lsa borib kelinish ular muammo yo'q. 120 ming so'mdan 135 ming so'mgacha 120 ming so'mlikda ham reyka samarasi hammasi ichida 135 ming so'mlikda ham ichida va mana bundek kimdir mana bunday hashamdor fasonli qilish mumkin. Bu ham o'sha 120 ming 135 ming so'm farqi listi 33lik va 04lik deyiladi. Listini qalinlik degan shunday ekan farqi. Chunki ustakalarimiz ham bu listi o'sha arzon narxda, qimmatdan qimmat narxda oladi. Shuning uchun usta ham o'sha. Xo'p, mana bunday bezamkori bo'lsa ham o'sha, oddiyroq bo'lsa ham o'sha, keyin rang-barang bo'ladimi, boshqacha fason bo'ladi, hammasi o'sha ekan. Men aytayapmanki, ustakalarim sizlar tomon bo'lib, masalan, siz menga o'sha bilmaganlar uchun, masalan, menga uchun ham bu yangilik. Mana stoykasi, ustuni, bu yerda karnizi, mana bunda belbog'lari, mana bunda yulduzchalari bor-ku aka, bular qana bo'ladi? Bular dedim, kim mana bu yerda mana o'sha hamma bilishadi. Bir tomon ko'rsating. Silipi bor. Tunukasi bor, turbalari bor, hamma yo'q bor. Endi qisqasi kak polojna, bular qanaqa hisoblanadi? Hattoki samarez, bular hamma yo'q ichida o'sha 125 20000, 135 000 ichida deyilyapti. Reyka hamma yo'q ichida ekan. Yo'q, meni ustam bor, o'zim yasatib olaman desangiz ham, mana shunaqa chiroyli fasollarni ustakalarimiz bukib beraveradi, quyog'ini yana o'shaga qarab hisob kitobini qilinaveradi. Lekin menimcha yaxshi imkoniyat, xohlagan fasoningizda narxlar o'sha ekan. O'zingiz xohlagan stillar yoki ustalar maslahatlashgan holatda taqib olasizlar. Reykalar ham o'sha o'zimiz oddiy teriyadan emas, sasnadan qilingan mustahkam ishlar. Ishiga ham sifatiga ham garantiya beriladi ekan. Videoni oxirigacha ko'rib, kommentda fikrlaringizni qoldiringlar. Hozir mana shu joyda men sizlarga bir qator ko'rsataman. Bundan tashqari yana boshqa joyda qilingan ishlarni ham iloji boricha imkon darajasida ko'rsatib o'taman. Kimga qaysi tunuka fon, qaysi uy yoqqan bo'lsa, rangi, fasoni, vidi o'shanga qarab zakaz beraverasizlar. Masalan, o'zbekchilik hammamiz, masalan, chiroyli uy qurib, chiroyli yashash, chiroyli imkoniyat qilishga hamma qiziqadi, hammadan orzu niyat bo'ladi. Shuning uchun mana qarang, bir chiroyli qilingan silipi bor, karonalar, boshqalar, karnizlari va stoykalari hamma yo'q, kak polojna bo'lgan. Bu ham mana shu 120 ming so'm, 135 ming so'mlik ishlardan. Endi yubka qalinligiga qarab yana o'zgaraveradi. Siz hattoki samarasi ham hech narsa olib bermaysiz. Hammasi o'zlaridan qilib beriladi. Mana bu darvoza xonasi. Xo'p, bu tomonlar guldor, lekin bu tomonlar prostoy deganlarga bundan ham gullari ham bor, buni ham ko'rsatamiz. Endi bunda silipi bor, bu yerda boshqa gullari bor. O'sha ketyapti, bu tomon ham o'sha. Narxlar bir xil, o'zgarmagan holatda. Tashqi holati. Hozir manzil qayd deganlarga biz Farg'ona, Bag'doddagi o'zimizdagi joyda ko'rsatyapmiz. Bu xizmatlar butun vodiy bo'ylab. Endi Toshkentga, Voxaga imkon darajasida keyinchalik yana imkon darajasida harakat qilinadi. Mana hurmatli obunachilar, 43 metrli uyimizga yetib keldik. Darvoza xonasi 43 metr. Video o'zi emas, uy undan ham katta, to'g'risini aytsam, darvozaxonaning o'zi 43 metrli darvozaxona. Uzunligini qaranglar. Xo'p, 43 metr, ustakalarimiz o'zidan gaplashganimdan 43 metr joyiga ham qara, ustalar o'zi bilishadi. 43 metr joyiga mana bu stiklari, liniyalari, qaranglar, mana bu
pichoqlari umuman buzilmagan holatda to'g'ri bo'lib chiqqan. Bu narsani o'xshatish ham, qilish ham o'z ustalar biladi, oson emas, chunki masofa uzoq, kichkina joy emas. Shuning uchun tajribali ustalar sizlarga tavsiya qilyapman. Sifati mana shu ish ham o'sha 135 millik ish. Mana shu holatda mana shu vid berilgan. Bu tomonning tashqi holatini ko'rsatdim sizlarga. Oldilar esa mana oddiyroq qilingan. Uydagilarga shu fason yoqqan ekan. Ichkarilar esa mana o'sha shaxmat fason. Mana bu yoqda mana sizlarga ko'rsatdim. Mana krupniy ko'rsatib, mana shu joyni arkafondan qilingan. Chunki bazirda o'ylgan arkafon ish. Mana bu narsa esa umuman kvadratga kirmaydi ekan, u boshqa ish ekan. Endi uni listini, metrini holatiga qarab kelishlar ekan. Metrini qancha dedingiz aka? 55 mingdan 70 minggacha ekan. Bu endi alohida ekan, chunki arkafon o'zingiz bilasiz, arkafon arzon narsa emas. Metri shu narxda beriladi ekan. Bazirda o'ydirib olib borishi beriladi ekan. Ustalar xizmati o'sha narxda ichida. Faqat arkafon qilinsa, mana shunday gul qilinsa, narxi alohida ekan. Darvozani qaranglar, kattaligini. Devorlarga travertin qilib, chiroyli qilib qo'yilibdi. Mana shu holat. Sizlarga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqib olasizlar. Mana nomerni ekranda qayta-qayta aytayapman. Biz esa keyingi joyimizga boramiz. Va mana hurmatli obunachilar, yana keyingi uyimiz. Ko'rib turganlaringizdek turga fon qilingan bu joyga ham hamma yo'q ekan, bo'lajna qilinib, bu tomonlar prostoyroq qilingan, bu tomonlar esa shaxmat qilinib va o'rtalariga yulduzchalar tashlanib, chiroyli o'xshatilgan. Va yon qismida ham bu yoqda mana lazerda arkafon o'ylab qilingan. Xo'p, eng chekka qismida esa devor tomonda turibdi, yangicha fasonda bu tiyaga deydi, karniz deyishadimi, xuddi o'shani vazifasini o'tash uchun qilingan. Yana ishdi ham ishi bor deydi, masalan o'shanday samaraz ko'rinmaydigan qilib chiroyli qilib qilingan. Masalan ko'rib turgan bo'lsalang, qaytada ko'rdilang videoda yoki nimada, biroq juda samaraz degan narsa ko'rinadigan yo'q. Samarazlari bor albatta, lekin samarazlarni ko'rinmaydigan qilib ustalar tomonidan mahorat bilan ishlanib chiroyli qilib berilgan. Samarazlar ko'rinmaydigan ichida yonida yo ichida qilib o'xshatilgan. Xo'p, bu holati. Bu ham o'sha 120 ming, 135 ming jarayon, faqat yon qismlardan tashqari. Mana bu yulduzchalarini xohlang, boshqa qora qildiring, xohlang mana bunday bronza, tillarang qildiring, farqi yo'q. O'sha kvadrat, o'sha kvadrat.